birja bu shaffof bozor infratuzilmasi hisoblanadi. U o'z ichiga talab va taklif, sof raqobat, kotirovkalar kabi tushunchalarni qamrab oladi. Birja savdolarida ishtirok etishdan bir tomondan tadbirkorlar hech qanday to'siqlarsiz erkin ishtirok etib, zarur tovar resurslarini xarid qilish orqali, ikkinchi tomondan esa sotuvchi korxonalar birjada o'tkaziladigan auksionlar hisobiga qo'shimcha daromad olish orqali manfaatdor bo'lishadi. O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyatida o'sha ma'lumki neft gaz mahsulotlari qayta ishlanadi va o'sha sotuvga chiqariladi. O'zbek nefti gazining mahsulotlarini sotishda tovar birja savdosi orqali sotuvlarni amalga oshirish yo'lga qo'yilgan. Buni ahamiyati va dolzarbligi nimada? Mahsulotlar tovar birja savdosi orqali yo'lga qo'yilganda eng avvalo inson omili qatnashmaydi va korrupsion holatlarga chek qo'yiladi. O'sha tadbirkorlik o'zini xohlagan tovarini olishga imkoniyat yaratiladi. Yana bir tomoni borki, bu tovar birja savdolari orqali sotishda korxonaning o'zi ham daromadga ega bo'ladi. Ya'ni, masalan, biz misol tariqasida oltin gurgut mahsulotini misol qilib oladigan bo'lsak, 2020 yilda O'zbek nefti gaz aksiyadorlik jamiyatining oltin gurgut mahsulotlari to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar orqali sotuvga chiqarilgan. Bunda oltin gurgut mahsulotining 1 tonnasi 6 AQSh dollariga to'g'ri kelgan. 2021 yilda ushbu mahsulotni ham tovar birja savdosi orqali sotish yo'lga qo'yildi va bu o'zini natijasini juda samarali ko'rsatdi. Respublika tovar xomashyo birjasida savdoga qo'yishni tanladik. Sababi bu yerda hamma savdolar shaffof, o'ta zamonaviy jihozlangan tarzda olib boriladi. Shu sabab ham ushbu savdo Respublika tovar xomashyo birjasi orqali savdolarni yo'lga qo'yishni amalga oshiramiz va shu birjani tanlaganmiz. Bugungi kunga kelib, O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining mamlakatimizda 13 ta hududiy filiali, 1000 dan ortiq brokerlik idoralari, 300 dan ziyod mahalliy va 19 ta xorijiy savdo maydonchalari mavjud bo'lib, birjada samarali faoliyat yuritayotgan 3000 nafardan ortiq treyderlar, 800 mingdan ziyod mijozlarga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Joriy yil yanvar avgust oylarida O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi maxsus axborot portali, ya'ni xarid UzExus orqali jami 11 milliard 500 million so'mlik mahsulotlar shartnomalar tuzilgan bo'lib, shundan 2 milliardga yaqin miqdordagi pul mablag'lari iqtisod qilindi va shu bilan birga 328 ta shartnoma, ya'ni jami shartnomalarning 69.2% ya'ni elektron savdolar, ya'ni xarid UzExus platformasi orqali tuzilgan savdolarga to'g'ri keladi. Jamiyatimizda 2020 yil 1 iyuldan boshlab, ya'ni savdo maydoncha ishga tushgan bo'lib, hozirgi kunda 9 milliardga yaqin yuqori likvidli mahsulotlarni xarid qilishdi. Spot tizimi orqali savdolarni amalga oshirib kelmoqdamiz va ko'rgazma yarmarka savdolari, ya'ni yarmarka UzExus savdolari orqali bizlarda ishlatilib, avval ishlatilgan po'lat quvurlarini sotish mexanizmi yo'lga qo'yilgan bo'lib, hozirgi kunda barcha bizlarda ishlatilgan po'lat quvurlarini sotishni, ya'ni yarmarka UzExus portali orqali amalga oshirmoqdamiz va kelajakda markazlashgan holda savdolarni amalga oshirish rejamiz bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. So'nggi 5 yil mobaynida birjaning barcha savdo platformalarida tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 4.5 marotaba oshib, 2020 yilda 53.6 trillion so'mni yoki 5.4 milliard AQSh dollarini tashkil etdi. Bu esa mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotining qariyb 10%ga to'g'ri keladi. Joriy yilning 8 oylik yakunlariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasining barcha savdo platformalarida tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 2020 yilning mos davriga nisbatan 59.6%ga o'sib, qariyb 54 trillion so'mni tashkil qildi. Tuzilgan bitimlar hajmining deyarli 87% birja savdolariga, qolgan qismi esa elektron tijorat savdo tizimlari, shu jumladan ko'rgazma yarmarka savdolari, elektron davlat xaridlari, avtoraqam va mobil raqam onlayn auksionlariga to'g'ri keladi. Shortan gaz kimyo majmuasi 2006 yildan buyon O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi bilan hamkorlikda ishlab kelmoqda. Korxonamiz yuqori likvidli mahsulotlar ishlab chiqaruvchi korxona sifatida o'zining ishlab chiqarilayotgan polietilen, texnik oltin gugurt, suyultirilgan gaz kabi mahsulotlarni muntazam birja savdolariga qo'yib kelmoqda. Qo'shimcha ravishda birja tomonidan yaratilgan davlat xaridlari platformasida ham, savdo tizimlarida ham korxona ehtiyoji uchun zarur bo'ladigan tovar ish xizmatlarini, xaridlarini amalga oshirmoqda. Birjada yaratilgan bu savdo mexanizmlarining afzallik tomonlari shaffoflik,
oluvchi va sotuvchi o'rtasidagi clearing operatsiyalarining kafolatlanganligidir. Shu sababli tovar xomashyo birjasi savdo platformalarida uzoq yillardan buyon foydalanib kelmoqdamiz. Birjadagi tovar aylanma hajmimiz korxonamizniki juda sezilarli yuqori, ya'ni yiliga 1.5 trillion atrofida bo'lganligi sababli 2014-yilda majmuani o'zini birja savdo maydonchasini ham tashkil etdik. Hozirgi kunda mustaqil ravishda birja savdolarida majmua ishtirok qilib kelmoqda. Birja orqali tadbirkorlar va boshqa savdo ishtirokchilari ochiq, oydin va shaffof savdolarda ishtirok etishdan manfaatdor bo'lishadi. Shu bois UZX birjasi ochiq, oydinlik, shaffoflik, tuzilgan bitimlarning bajarilishini kafolatlash, talab va taklif, sof raqobat kabi an'anaviy birja tamoyillariga rioya qilgan holda tovar segmentlarida zamonaviy savdo usullarini joriy etishda davom ettiradi.